Mana bismillahir rohmanir rohim deb оптом BYD'larni qo'yamiz. Оптом qo'yib yuboramiz, xudo xohlasa. Ko'ringlar. Ketdi, 24-yil, 16 ming yurgan, yengidek hali mashina. Hali salafanlari ham shunday turibdi. 26 mingga beraman bunisini. 24-yil. Bu ham gibrid, 27 ming yurgan, 24 mingga beraman bunisini. Elektromobil 31 ming yurgan, 605 talik, 25-yil, texpasport 25, bunisini 25 800 ga bo'lsa baraka qilamiz. Bu ham elektromobil, 2023-yil, 18 mingga bo'lsa beraman. 135 ming yurgan. Holati u ham yaxshi, top-toza краска si. AVD bir qo'l haydalgan, официальный, bu ham гарантийный, yangi balonlari, наворот lari tayyor. 22 500 bo'lsa buni baraka qilamiz. Yuan Up, ikkita Yuan Up'imiz bor, ikkalasi ham официальный olingan, гарантийный lari, hammasi гарантийный lar turibdi. 2025-yil, 22 ming yurgan, 20 500 bo'lsa buni baraka qilamiz. Bu 2024-yil, 35 ming yurgan, 19 800 bo'lsa buni baraka qilamiz. Sonetlarimiz ham bor, 9 ming yurgan, Equinox ham, Traverse ham, mashinalarimiz ko'p, xudo xohlasa. Kelsanglar, xudo xohlasa, ko'ngillarga qilib, xotirjam qilib bitiramiz. Bosamiz. Nima deymiz?